Tarixingiz bizdan kiritib bo'lsangiz, sizni kirib tarixingiz joriy bo'lsa, bitta sharti borda, 312 sonli qarorda. Bu qaror bo'yicha tema ochilganiga bir yildan oshgan bo'lishi kerak. Bitta holat bundan mustasno, ya'ni siz oldin oilaviy tadbirkorlik yo'nalishida kiritib olib turib, uni foydalanib maqsadli, keyin o'z vaqtida yopgan bo'lsangiz, siz yarim qo'shsangiz, sizga biz ertasi kundan boshlab hujjat qilsangiz ham kirib berishimiz mumkin. Agar siz oldin kiritib joriy yopgan bo'lsangiz, biz tayyormiz sizga kirib berishga. Vaqtini ochasiz. Ha? Vaqtida oldin yopib qo'ygan. Bo'ldi, kirib tariximiz toza bo'lgan bo'lsa, bo'ldi, biz tayyormiz sizga. Siz qaysi mahalladansiz? Namuna bo'lsa, keling, uchrashing, pasportingiz bilan katin ma'lumotlaringizni olib ko'radi. Haqiqatdan bir tarix toza bo'ladigan bo'lsa, yatib ochasiz, masala yo'q, beramiz.